brat farzandlari loyihasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashabbusi bilan 2022 yil noyabr oyida tashkil etilgan. Yil fevral oyi, Namangan viloyati. Namanganlik poliglot jadid bobomiz Ishoqxon To'ra nomi bilan atalgan ushbu loyiha mamlakatimiz rahbariga taqdim etildi va navnihol loyiha u kishi tomonidan to'liq qo'llab-quvvatlandi. Bugunga kelib loyihada 1 million 400 mingdan ortiq yoshlar, 22 ta xorijiy til va imo ishora tilini o'rganishmoqda. Ulardan sertifikatga ega bo'lganlari esa 125 ming tani tashkil etadi. Shuningdek, xorijliklar ham endi o'zbek tilini o'rgana boshlashdi. Ziyorat bergan imkoniyat bilan Ibrat akademiya platformasini yaratdik. 800 mingga yaqin odam o'rganyapti. Hammasi bepul. Andijon viloyatida 43 mingta odam o'rganyapti. Marhamatda o'zida 2300 ta odam o'rganyapti. Til o'rganyapti. Bepul hammasi. Bu natijadan qoniqasanmi? Siz albatta yo'q degan bo'lardim. Men endi o'zimga niyat qilib oldim. 2024 ga rejim nima desiz, Andijon viloyatiga kamida 43 mingni 100 mingta bolaga bepul o'qitmoqchimiz. Marhamatda 2300 raqamini 10 mingga olib chiqmoqchimiz. Bilasizmi, meni ham hayajon bosayotgan paytlar bo'lar ekan. Davlatimiz rahbarining yuksak ishonchi sabab ayni damda Ibrat farzandlari dunyo yuzini ko'rib, uni dunyoning turli burchaklaridan turib tanishmoqda. Bugungi quvonchli kunda esa tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin so'zlari ularning tilida quyidagicha ifodalandi. Tug'um kuningiz muborak bo'lsin, janob prezident. Happy birthday, Mr. President, from Oxford in England. Have a good day. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Herr Präsident. Buon compleanno, magnifico Presidente. 대통령님 생신 축하드립니다. Pues feliz cumpleaños, señor. Que vaya todo bien. Joyeux anniversaire, Monsieur le Président. Wszystkiego najlepszego, Panie Prezydencie. Yamagata Daigaku Kakuin-kyōjū no Omata to moushimasu. Uzbekistan Daitōryō o tanjōbi omedetou gozaimasu. नमस्कार उज़्बेकिस्तान के राष्ट्रपति आदरणीय श्री शौकत मिर्ज़ियो आपको जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो जनाब रईस जम्हूर उम्रतान पायदार रोज़गारतान खुश तवल्लुदतान मुबारक doğum gününüz kutlu olsun sayın cumhurbaşkanı tavallud ayomingiz muborak bo'lsin hurmatli prezident herzlichen glückwunsch zum geburtstag Doğum gününüz mübarek olsun, canan prezidenti. Şükür dönemde, şükür, Pani Prezidenti.